Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun men sizlarga pensionerlar uchun juda muhim bo'lgan masalani tushuntirib beraman. Gap oktabr oyidan boshlab ayrim to'lovlar bo'yicha berilayotgan yengilliklar, ozod etish tartibi va kimlar bundan foydalanishi mumkinligi haqida ketadi. Bu ma'lumot har bir pensionerga, pensioni ota-onasi bor farzandlarga, yolg'iz yashayotgan keksalarga va pensiya hujjatlari bilan shug'ullanayotgan oilalarga bevosita tegishli. Men boshidan aniq aytaman. Bunday xabarlarni eshitganda odamlar ko'pincha endi umuman hech narsa to'lamas ekanmiz deb o'ylab qoladi. Aslida esa har bir imtiyozning o'z sharti, hujjati, muddati va qo'llanish doirasi bor. Shuning uchun bugungi videoni oxirigacha eshiting. Chunki noto'g'ri tushunilgan bitta band sababli odam ortiqcha pul to'lab qo'yishi yoki aksincha to'lamayman deb qarzdorlikka tushib qolishi mumkin. Kanalga hoziroq obuna bo'ling. Videoga like bosing. Chunki men bu yerda murakkab huquqiy va moliyaviy masalalarni oddiy tilda tushuntirib boraman. Avval qanday edi? Ko'pchilik pensionerlar har oy pensiya oladi. Lekin shu pensiyadan uy-joy, yer, kommunal xizmatlar, chiqindi, bank kartasi, davlat xizmatlari, ayrim jarimalar yoki majburiy yig'imlar kabi xarajatlarni ham qoplashga majbur bo'ladi. Pensiya miqdori katta bo'lmagan oilalarda bitta to'lov ham og'irlik qiladi. Masalan, yolg'iz yashaydigan pensioner oyiga pensiya olsa, undan elektr, gaz, suv, dori-darmon, oziq-ovqat, telefon aloqasi, uy solig'i yoki boshqa xarajatlar chiqib ketadi. Natijada qo'lda qoladigan pul juda kamayadi. Oktabr oyidan boshlab ayrim toifalardagi pensionerlar uchun aniq to'lovlar bo'yicha yengilliklar qo'llanishi, ortiqcha hisoblangan summalarni qayta ko'rib chiqish, ayrim majburiy to'lovlardan ozod qilish yoki imtiyozli tartibda hisoblash masalasi dolzarb bo'ldi. Men bu yerda eng muhim narsani ajratib aytaman. Ozod etish hamma to'lovga emas. Aynan qonun va tartibda ko'rsatilgan to'lovlarga tegishli bo'ladi. Shuning uchun har bir pensioner o'zining holatini alohida tekshirishtirish kerak. Nima o'zgardi? O'zgarishning mohiyati shundaki, pensionerlarning ijtimoiy himoyaga muhtoj qismi, yoshi ulug' fuqarolar, ayrim nogironligi bor pensionerlar, yolg'iz pensionerlar, boquvchisini yo'qotganlar, urush va mehnat faxriylari, kam ta'minlangan oilada yashovchi pensionerlar uchun to'lov yuki kamaytiriladi. Ba'zi holatda to'lov umuman undirilmaydi. Ba'zi holatda chegirma beriladi. Ba'zi holatda esa avval hisoblangan qarzdorlik qayta ko'rib chiqiladi. Bu nimani anglatadi? Agar siz pensioner bo'lsangiz, oktabr oyidagi kvitansiya, soliq xabarnomasi, kommunal hisob-kitob yoki davlat xizmatlari bo'yicha to'lov talabnomasini oddiy ko'z bilan qabul qilib, darrov to'lab yubormang. Avval tekshiring. Sizga imtiyoz tushganmi? Chegirma qo'llanganmi? Qarzdorlik to'g'ri hisoblanganmi? Eski to'lov avtomatik ko'chib kelmaganmi? Chunki amaliyotda eng ko'p xato shu yerda bo'ladi. Men pensionerlarga eng ko'p tegadigan to'lovlarni birma-bir tushuntiraman. Birinchi masala uy-joy va mol-mulk bilan bog'liq to'lovlar. Ko'p pensionerlar o'z nomida bitta uy yoki kvartiraga ega. Ayrim holatlarda pensionerlar mol-mulk solig'i bo'yicha imtiyozga ega bo'lishi mumkin. Lekin bu avtomatik tarzda har doim ham to'liq ishlamaydi. Masalan, fuqaro pensiyaga chiqqan, lekin soliq organida uning maqomi yangilanmagan bo'lishi mumkin. Yoki uy bir nechta shaxs nomida bo'lsa, imtiyoz faqat pensionerga tegishli ulushga nisbatan qo'llanishi mumkin. Shuning uchun men pensionerman, demak hammasidan ozodman degan fikr har doim ham to'g'ri emas. Misol keltiraman. Toshkent viloyatida yashovchi 68 yoshli opa o'z nomida bitta hovliga ega. Unga yil boshida mol-mulk solig'i bo'yicha 420 ming so'm hisoblangan. Opa pensiya guvohnomasini soliq inspeksiyasiga taqdim etmagan. Tizimda esa uning imtiyozi ko'rinmagan. Natijada qarzdorlik paydo bo'lgan. Agar u oktabr oyida mahalliy soliq bo'limiga murojaat qilib, pasporti, pensiya guvohnomasi va kadastr hujjatini ko'rsatsa, unga nisbatan imtiyoz tekshiriladi. Noto'g'ri hisoblangan summa kamaytirilishi yoki bekor qilinishi mumkin. Mana shunday holatda odam dardi 20 ming so'mni tejab qolish ehtimoli bor. Ikkinchi masala yer solig'i. Hovlisi bor pensionerlar uchun bu juda muhim. Yer solig'i bo'yicha ham imtiyozlar ma'lum shartlar bilan qo'llanadi. Yer maydoni normadan oshgan bo'lsa, ortiqcha qismga soliq hisoblanishi mumkin. Agar yer pensioner nomida bo'lmasa, masalan, marhum turmush o'rtog'i nomida qolib ketgan bo'lsa, imtiyozni rasmiylashtirish qiyinlashadi. Shuning uchun hujjatdagi egasi kim? Kadastrda qanday yozilgan? Meros hujjatlari rasmiylashtirilganmi? Bularning barchasi ahamiyatli.
Masalan, Samarqandda yashovchi 2 yoshli ota hovlida o'g'li bilan birga yashaydi. Hovli kadastrda o'g'lining nomida. Ota pensioner bo'lsa ham, yer solig'i bo'yicha imtiyoz avtomatik ravishda otaga emas, mulk egasiga qarab belgilanadi. Demak, bu yerda ota pensioner bo'lgani uchun barcha soliq bekor bo'ladi deyish noto'g'ri. Agar mulk otaning nomida bo'lsa yoki ulush huquqi bo'lsa, vaziyat boshqacha bo'lishi mumkin. Men shuning uchun har doim aytaman. Imtiyoz nafaqat odamning yoshi yoki pensiya olishi bilan, balki hujjatdagi huquqiy holat bilan ham bog'liq. 3-masala kommunal to'lovlar. Bu yerda juda ehtiyot bo'lish kerak. Odamlar ko'pincha pensionerlar kommunal to'lovlardan to'liq ozod qilindi degan gapni eshitib, elektr, gaz, suv yoki issiqlik to'lovini umuman to'lamay qo'yadi. Lekin amalda kommunal xizmatlar bo'yicha umumiy ozod qilish hamma pensionerlarga bir xil qo'llanmaydi. Ba'zi hududlarda kompensatsiya, subsidiya yoki ijtimoiy yordam shaklida yengillik bo'lishi mumkin. Ba'zi toifalar, masalan, nogironligi bor pensionerlar, yolg'iz keksalar yoki g'am ta'minlangan oiladagi pensionerlar ma'lum yordam olishi mumkin. Lekin bu elektrni cheksiz ishlatib, pul to'lanmaydi degan emas. Oddiy misol, pensiya oyiga 1,5 kilovat elektr ishlatadi. Agar unga ijtimoiy norma doirasida yordam belgilangan bo'lsa, ma'lum qismi qoplanishi mumkin. Lekin u 500 kilovat ishlatsa, ortiqcha sarf uchun odatdagi tarif bo'yicha to'lov chiqishi mumkin. Xuddi shunday gazda ham isitish mavsumida sarf ko'payadi. Agar pensioner men ozodman deb hisoblagich ko'rsatkichini bermasa yoki to'lovni kuzatmasa, keyin katta qarzdorlik chiqib keladi. Shuning uchun ozod etish bor joyda ham hisoblagich, kvitansiya va shaxsiy kabinetni nazorat qilish kerak. 4-masala chiqindi to'lovi. Ko'p joylarda chiqindi xizmati uchun har bir yashovchi shaxsga hisob-kitob qilinadi. Bu yerda ham pensionerlar, yolg'iz yashovchilar yoki haqiqatda uyda yashamayotgan shaxslar bo'yicha qayta kitob qilish mumkin bo'lgan holatlar uchraydi. Agar xonadonda ro'yxatda 5 kishi turib, aslida 2 kishi yashasa, qolganlar boshqa shaharda, chet elda yoki boshqa manzilda bo'lsa, to'lov ortiqcha chiqayotgan bo'lishi mumkin. Pensioner buni bilmasa, har oy ortiqcha pul to'laydi. Masalan, bir bu uyda yolg'iz yashaydi, lekin ro'yxatda 3 nafar nevarasi ham bor. Chiqindi korxonasi to'lovni 4 kishiga hisoblaydi. Har bir kishi uchun oyga 7000 so'mdan bo'lsa, bu oyga 28 ming so'm, yiliga 306 ming so'm degani. Aslida bu yolg'iz yashayotganini tasdiqlasa, hujjat taqdim etsa, ayrim holatlarda qayta hisob-kitob qilish mumkin. Bu kichik puldek ko'rinadi, lekin pensioner uchun 300 ming so'm dori yoki oziq-ovqat puli bo'lishi mumkin. 5-masala bank kartalari va naqd pul yetish bilan bog'liq xarajatlar. Pensiya plastik kartaga tushadi. Ba'zi pensionerlar bankomatdan pul yechganda komissiya ushlanadimi? Kartani almashtirish pullikmi? SMS xabarnoma uchun to'lov olinadimi deb so'raydi. Bu yerda ham har bir bankning sharti bor. Ayrim xizmatlar bepul bo'lishi mumkin, ayrimlari esa pullik. Pensioner o'z bankidan aniq so'rashi kerak. Pensiya kartasidan naqd pul yechish uchun komissiya bormi? Karta muddati tugasa almashtirish qancha? SMS xizmati majburiymi yoki ixtiyorimi? Chunki odam bilmagan holda yil davomida mayda to'lovlar orqali sezilarli summa yo'qotadi. Men birinchi navbatda yolg'iz yashovchi pensionerlarga murojaat qilaman. Sizda hujjatlarni tekshiradigan farzand yoki yaqin odam bo'lmasa, har bir kvitansiyani alohida saqlang. Soliq, kommunal chiqindi, bank va boshqa to'lovlar bo'yicha kelgan xabarlarni tashlab yubormang. Agar sizga qarzingiz bor deyishsa, darrov to'lashga shoshilmang. Avval qarz qaysi oy, qaysi xizmat, qaysi hisoblagich, qaysi tarif bo'yicha chiqqanini so'rang. Ikkinchi guruh nogironligi bor pensionerlar. Sizlarda qo'shimcha imtiyozlar bo'lishi mumkin. Lekin imtiyozlar bir-biridan farq qiladi. Nogironlik guruhi pensiya turi, uy-joy holati, oilaviy ahvol, ro'yxatda turgan manzil, mulk egaligi kabi omillar hisobga olinadi. Shuning uchun faqat og'zaki gapga ishonmang, yozma javob oling. 3-guruh meros hujjatlari to'liq rasmiylashtirilmagan oilalar. Ko'p keksalar turmush o'rtog'i vafot etgandan keyin uy hujjatini o'z nomiga o'tkazmay yuradi. Natijada soliq, yer, kommunal shartnoma va imtiyozlar bo'yicha muammo chiqadi. Agar uy hali ham marhum odam nomida turgan bo'lsa, siz pensioner bo'lsangiz ham tizim sizni mulk egasi sifatida ko'rmasligi mumkin. Bu esa imtiyoz qo'llanmasligiga olib keladi. 4-guruh farzandlari chet elda yoki boshqa viloyatda bo'lgan pensionerlar.
ro'yxatda odam ko'p, lekin uyda yashovchi kam bo'lsa chiqindi, suv yoki boshqa xizmatlar bo'yicha hisob ortiqcha bo'lishi mumkin. Bunday holatda yashamaydigan shaxslar bo'yicha ma'lumotnoma vaqtincha yashash manzili, mehnat shartnomasi yoki chet elda ekanini tasdiqlovchi hujjatlar kerak bo'lishi mumkin. Agar sizning barcha hujjatlaringiz to'g'ri bo'lsa, soliq kabinetida imtiyozingiz ko'rinib turgan bo'lsa, kommunal to'lovlaringizda qarzdorlik bo'lmasa, hisoblagich ko'rsatkichlari muntazam kiritilsa, siz faqat nazorat qilib borishingiz kerak. Lekin xavotir olmaslik degani umuman tekshirmaslik degani emas. Men pensionerlarga oyga kamida bir marta to'lovlarni ko'rib chiqishni maslahat beraman. Agar siz ko'p qavatli uyda yashasangiz, mulk sizning nomingizda bo'lsa, ro'yxatda yashovchilar soni to'g'ri ko'rsatilgan bo'lsa, elektr va suv hisoblagichlari ishlayotgan bo'lsa, ko'p muammo bo'lmaydi. Lekin baribir oktabr oyidagi qayta hisob-kitoblarni tekshirish kerak. Chunki imtiyozlar tizimga kech tushishi, eski qarzdorlik yangi oyga ko'chishi yoki noto'g'ri tarif qo'llanishi mumkin. Eng katta nozik jihat shuki, imtiyoz har doim avtomatik ishlamaydi. Ayrim ma'lumotlar idoralar o'rtasida almashadi. Lekin hayotda hujjatdagi bitta harf xatosi ham tizimda mos kelmaslikka olib kelishi mumkin. Pasportdagi ism, kadastrdagi ism, pensiya hujjatidagi tug'ilgan sana, soliq bazasidagi PIN-XFL bir-biriga mos bo'lishi kerak. Agar bitta joyda eski pasport ma'lumoti qolgan bo'lsa, imtiyoz chiqmay qoladi. Ikkinchi nozik jihat, qarzdorlikning hammasi ham bekor qilinavermaydi. Agar qarz imtiyoz qo'llanishi kerak bo'lgan davrga tegishli bo'lsa, qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Lekin imtiyozga kirmaydigan xizmatdan real foydalanilgan bo'lsa, u to'lov saqlanib qolishi mumkin. Masalan, elektr energiyasi ishlatilgan, hisoblagich ko'rsatgan, tarif to'g'ri qo'llangan bo'lsa, uni men pensionerman deb bekor qildirish qiyin. Boshqa tomondan, agar soliq imtiyozi bor bo'la turib, noto'g'ri hisoblangan bo'lsa, uni tuzatish uchun asos bor. Uchinchi nozik jihat, bitta pensioner bir nechta uyga ega bo'lsa, imtiyoz hammasiga bir xil qo'llanmasligi mumkin. Masalan, pensioner nomida bitta yashash uyi va bitta dala hovli bo'lsa, imtiyoz faqat belgilangan turdagi va belgilangan tartibdagi obyektga qo'llanishi ehtimoli bor. Shuning uchun menda 3 ta mulk bor, hammasidan ozod bo'laman deb o'ylash xato. 4-chi nozik jihat, ijaraga berilgan uylar. Agar pensioner o'z uyini ijaraga bergan bo'lsa yoki uyda boshqa odamlar yashayotgan bo'lsa, kommunal va soliq masalalari boshqacha ko'rib chiqilishi mumkin. Ijara daromadi, shartnoma yashovchilar soni, real foydalanish holati alohida ahamiyatga ega. Imtiyoz pensionerning shaxsiy ehtiyoji uchun ishlatilayotgan turar joyga tegishli bo'lishi mumkin. Tijorat maqsadida foydalanilayotgan joyga esa cheklovlar bo'lishi ehtimoldan xoli emas. 5-chi nozik jihat, ariza muddati. Ba'zi imtiyozlar uchun odam murojaat qilgan kundan boshlab hisoblanadi. Ba'zilar esa oldingi davrga ham qayta hisoblanishi mumkin. Shuning uchun kechikmaslik kerak. Oktabr oyida eshitgan bo'lsangiz, noyabr yoki dekabrgacha kutib yurmasdan darhol tekshirtiring. Bir kunlik ishni bir necha oyga cho'zish keyin o'rtacha asab, navbat va hujjat talab qiladi. Endi men sizga aniq nima qilish kerakligini bosqichma-bosqich aytaman. Birinchi qadam, barcha to'lov hujjatlarini yig'ing. Soliq xabarnomasi, kommunal kvitansiyalar, elektr, gaz, suv, issiqlik chiqindi to'lovlari, bankdan kelgan SMS'lar, qarzdorlik haqida bildirishnomalar. Eski cheklarni alohida papkaga soling. Qaysi oyda qancha hisoblanganini yozib boring. Ikkinchi qadam, shaxsiy hujjatlarni tayyorlang. Pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi, nogironlik bo'lsa nogironlik ma'lumotnomasi, kadastr hujjati, uy daftari yoki ro'yxatda turganlar haqida ma'lumot, stir yoki PIN-XFL, bank kartasi rekvizitlari kerak bo'lishi mumkin. Agar hujjatlarni farzandingiz topshirsa, ishonchnoma talab qilinishi ehtimoli bor. Uchinchi qadam, soliq masalasini alohida tekshiring. Mahalliy soliq bo'limiga boring yoki elektron xizmatlar orqali ko'ring. Men pensionerman, menga mol mulk solig'i va yer solig'i bo'yicha imtiyoz qo'llanganmi? Agar qo'llanmagan bo'lsa, sababini yozma ravishda tushuntirib bering deb murojaat qiling. Og'zaki javob bilan cheklanib qolmang. Yozma javob bo'lsa, keyin xatoni tuzatish osonroq bo'ladi. 4-qadam. Kommunal xizmatlar bo'yicha shaxsiy hisob raqamingizni tekshiring. Elektr tarmog'i, gaz ta'minoti, suv korxonasi, issiqlik ta'minoti va chiqindi xizmati bo'yicha alohida qarang. Hisoblagich raqami to'g'rimi? Oxirgi ko'rsatkich to'g'rimi? Tarif to'g'rimi? Yashovchilar soni to'g'rimi?
Qarzdorlik qaysi davrdan qolgan? Bularni aniqlang. Agar sizga imtiyoz, subsidiya yoki kompensatsiya tegishli bo'lsa, qaysi idora orqali rasmiylashtirilishini so'rang. 5-qadam. Mahalla yoki ijtimoiy himoya organiga murojaat qiling. Ayniqsa yolg'iz pensioner, kam ta'minlangan oila, nogironligi bor pensioner. Parvarishga muhtoj keksa odam bo'lsam, mahalla orqali ijtimoiy yordam, kompensatsiya yoki ro'yxatga kiritish masalasi ko'rib chiqilishi mumkin. Menga qanday yordamlar tegishli? Qaysi to'lovlar bo'yicha yengillik bor? Ariza topshirishim kerakmi deb aniq savol bering. 6-qadam, arizani to'g'ri yozing. Arizada kimga murojaat qilayotganingiz, familiya, ism, otangizning ismi, yashash manzilingiz, telefon raqamingiz, pensiya olishingiz. Qaysi to'lov bo'yicha imtiyoz so'rayotganingiz, qaysi davr uchun qayta hisob-kitob talab qilayotganingiz yozilishi kerak. Masalan, menga pensioner sifatida mol-mulk solig'i bo'yicha imtiyoz qo'llanishini, oktabr oyidan boshlab hisob-kitob qayta ko'rib chiqilishini va noto'g'ri hisoblangan summa bo'lsa bekor qilinishini so'rayman deb yozish mumkin. Arizaga hujjat nusxalarini ilova qiling. 7-qadam. Ariza topshirilganini tasdiqlovchi belgi oling. Agar idoraga borib topshirsangiz, 2-nusxaga qabul qilingan sana va raqam qo'ydiring. Agar elektron topshirsangiz, ariza raqamini saqlab qo'ying. Chunki keyin siz murojaat qilmagansiz deyishsa, qo'lingizda dalil bo'ladi. 8-qadam. Natijani kutib o'tirmang, nazorat qiling. Belgilangan muddat o'tgach, qayta qo'ng'iroq qiling yoki borib so'rang. Qayta hisob-kitob qilingan bo'lsa, yangi kvitansiyani oling. Qarzdorlik kamayganmi, imtiyoz tushganmi, kelasi oyga to'g'ri ko'chganmi, barchasini tekshiring. Birinchi misol. 7 yoshli pensioner ayolning pensiyasi 1.200.000 so'm. U oyiga 2.000 so'm doriga, 400.000 so'm oziq-ovqatga, bir de 70.000 so'm kommunal xizmatlarga sarflaydi. Unga mol-mulk va yer bo'yicha 600.000 so'm yillik to'lov chiqqan. Agar imtiyoz to'g'ri qo'llansa, bu summa kamaytirilsa, u bir oyga yetadigan dori pulini saqlab qoladi. Bu shunchaki raqam emas. Bu pensionerning sog'lig'i va kundalik hayoti uchun real yordam. Ikkinchi misol. 15 yoshli ota ko'p qavatli uyda yashaydi. Ro'yxatda 4 kiri, lekin aslida o'zi va turmush o'rtog'i yashaydi. Chiqindi to'lovi 4 kishiga hisoblanmoqda. Oyiga farq 4.000 so'm bo'lsa ham, yiliga 1.8 so'm bo'ladi. Agar u yashovchilar sonini to'g'rilatsa, kelgusida ortiqcha to'lov to'xtashi mumkin. 3-misol. Nogironligi bor pensioner kommunal to'lov bo'yicha kompensatsiya olish huquqiga ega bo'lishi mumkin, lekin ariza bermagan. U har oy to'liq to'lab yuradi. 1 yil davomida 100.000 so'mdan ortiqcha to'lasa, yil yakunida 1.200.000 so'mga yaqin pul chiqib ketadi. Bu pulni qaytarish har doim ham oson emas. Shuning uchun imtiyozni vaqtida rasmiylashtirish muhim. 4-misol. Uy meros bo'yicha hali rasmiylashtirilmagan. Pensioner ona uyda yashaydi, lekin hujjat marhum erining nomida. Soliq tizimi imtiyozni onaga qo'llamayapti. Bu holatda birinchi navbatda meros masalasini tartibga keltirish kerak bo'ladi. Notariusga borish, meros guvohnomasi olish, kadastrni yangilash, keyin soliq imtiyozini so'rash zarur. Bir qarashda murakkab, lekin shu ish qilinmasa har yil muammo qaytalanaveradi. Men pensionerlarga va ularning farzandlariga alohida ogohlantirish beraman. Birinchidan, pul bering, imtiyozni chiqarib beraman degan odamlarga ishonmang. Rasmiy imtiyoz pora yoki tanish-bilish orqali emas, hujjat va qonuniy tartib orqali rasmiylashtiriladi. Agar sizdan noqonuniy pul so'rashsa, bunday holatni yuqori tashkilotga yoki ishonch telefoniga bildirish kerak. Ikkinchidan, telefon orqali kelgan har qanday xabarga ishonmang. Pensionerlarga to'lov qaytariladi, karta raqamingizni ayting, SMS kodini bering desa, bu firibgarlik bo'lishi mumkin. Hech qachon SMS kod, karta PIN kodi, bank ilovasi parolini hech kimga aytmang. Haqiqiy davlat idorasi sizdan telefon orqali bank parolini so'ramaydi. 3-dan, eski qarzni tekshirmasdan to'lamang. Ba'zan qarz noto'g'ri shaxsiy hisobga yozilgan, eski egadan qolgan. Hisoblagich almashtirilganda xato kiritilgan yoki imtiyoz hisobga olinmagan bo'lishi mumkin. To'lab yuborsangiz, keyin qaytarib olish ancha qiyinlashadi. Avval aniqlik kiriting. 4-dan, hujjatsiz og'zaki va'daga ishonmang. Boravering, sizga qo'llanadi degan gap yetarli emas. Sizga qaror, bildirishnoma, qayta hisob-kitob varaqasi yoki yozma javob kerak. Ayniqsa katta summa haqida gap ketayotgan bo'lsa, hammasi qog'ozda yoki elektron tizimda tasdiqlangan bo'lishi shart. Men pensioner ota-onasi bor farzandlarga
ham aytmoqchiman. Ota-onangiz ko'pincha bu hujjatlarni tushunmaydi, navbatda turishga qiynaladi. Telefon ilovasidan foydalana olmaydi. Siz bir kun vaqt ajratib, ularning to'lovlarini tekshirib bering. Soliq kabinetini ko'ring, kommunal qarzdorlikni tekshiring. Bank kartasidagi komissiyalarni so'rang. Mahalladagi ijtimoiy yordam imkoniyatlarini aniqlang. Bu ish ko'p vaqt olmaydi, lekin ota-onangizga katta yengillik beradi. Agar ota-onangiz boshqa viloyatda yashasa, telefon orqali kvitansiyalar rasmini yuborishini so'rang. Har bir to'lovni alohida yozib chiqing. Qaysi biri majburiy, qaysi biri imtiyozli, qaysi biri noto'g'ri hisoblanganini aniqlash mumkin. Bugun ko'plab xizmatlar elektron tarzda tekshiriladi, lekin yakuniy masalada rasmiy idoradan javob olish baribir muhim. Demak, oktabr oyidan pensionerlar uchun to'lovlar bo'yicha yengilliklar masalasida eng asosiy qoida shuki. Imtiyoz bor, lekin u aniq to'lovlarga, aniq toifalarga va aniq hujjatlar asosida qo'llanadi. Har bir pensioner o'z holatini tekshirtirishi kerak. Mol-mulk solig'i, yer solig'i, kommunal xizmatlar chiqindi to'lovi, bank xizmatlari va ijtimoiy yordam masalalarida ortiqcha to'lov chiqayotgan bo'lishi mumkin. Buni bilgan odam pulini tejaydi, bilmagan odam esa yillar davomida ortiqcha to'lab yuradi. Men sizga maslahat beraman, bugungi hujjatlaringizni yig'ing. Oktabr oyidagi kvitansiyalarni tekshiring. Soliq va kommunal idoralarga savol bering. Kerak bo'lsa yozma ariza topshiring. Agar sizga imtiyoz tegishli bo'lsa, undan foydalanish sizning qonuniy huquqingiz. Bu yordamni so'rash uyat emas. Bu davlat tomonidan berilgan imkoniyatdan to'g'ri foydalanishdir. Izohlarda yozing. Sizning hududingizda pensionerlarga qaysi to'lovlar bo'yicha yengillik berilyapti? Sizga imtiyoz qo'llandimi yoki hali muammo bormi? Tajribangiz boshqa pensionerlarga ham foyda beradi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring. Chunki bu ma'lumot ayniqsa pensioner ota-onalarimiz uchun juda muhim.